Sizlar, sizlar bilan Uzubobdan 001. Nimaga bugun YouTube kanalimda turibmiz desak, sizlarga rahmat. 25 ta obunachidan o'tibmiz, 26 ta obunachi bo'libmiz. Hammalaringga rahmat menga obuna bo'lganlar uchun. Yana obuna bo'lsanglar, yangi obunachilarim, keyin kanalim ismini ko'rsanglar, Uzubobber 001. Shu kanalda ismini eslab qolinglar. Mabodo eslaringdan chiqadigan bo'lsa, mana shu video ha, mana shu videoyimga kirib, mabodo YouTube'dan chiqadigan bo'lsa, shu videoyimga kirib ko'raverasizlar YouTube kanalim ismini. Keyin 30 taga chiqaraylik, do'stlar. Keyin yana video chiqarishni boshlayman. Chunki hozir kanikulga o'tdik, bir haftalik kanikul. Ikkinchi chorakka o'tyapmiz, ikkinchi sinfimiz. Ana shuning uchun birinchi chorak tugaganida 30 ta obunachi bo'lsa, ikkitami, uchtami video chiqaraman. Xayr, do'stlar. Mana post hali qo'yganim yo'q, lekin post. Ana shuning uchun rahmat, bolalar. Post qo'yganim yo'q, lekin 26 ta obunachi bo'lib ketibmiz. Mana shortslardan ham obuna bo'libsizlar mana. Rahmat sizlarga, do'stlar. Endi RTFKT degan ukam bor, ana shu kanali borda. Unga mayli obuna bo'lib qo'yinglar, ana shu bepul reklama qilib beryapman-da. Bo'pti, do'stlar. Sizlar bilan videomiz tugadi bugungi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Birinchi chorak, ikkinchi chorakka o'tishimizda 30 ta obunachi bo'laylik, bolalar.